Kasalliklar. Я чувствую себя плохо. O'zimni yomon his qilyapman. У меня болит спина. Mening orqam og'riyapti. Меня знобит. Etim uvishib ketyapti. У меня кружится голова. Boshim aylanyapti. У меня голова болит. Boshim og'riyapti. У меня аллергия на пенициллин. Penitsillinga allergiyam bor. У меня высокое давление. Qon bosimim baland. У меня температура. Mening isitmam bor. Я простыл. Men shamollab qoldim. У меня сильно болит зуб. Tishim qattiq og'riyapti. Что-то попало в глаз. Ko'zimga nimadir kirdi. Меня тошнит. Ko'nglim ayniyapti. У меня болит горло. Tomog'im og'riyapti. Я страдаю от бессонницы. Uyqusizlikdan qiynalyapman. У меня заложен нос. Burnim bitib qoldi. Я чувствую себя немного лучше. O'zimni biroz yaxshiroq his qilyapman.